Assalomu alaykum. Men doktor Mirzoyev. Ana terapevt, kardiolog. Hozir men Toshkentdayım. Akamon akay Jomart. Masala яду метод гап зада будем. Ҳам метода мо и акай Jomart истифода бурдем. Hozir результатоша камода гап мезанам. Jomart ака ин кас ба забони узбекӣ гап мезанам, ман шумода кам-кам перевод мекунам. Jomart aka, assalomu alaykum albatta. Assalom. Nima o'zgarishlar bo'ldi shu metoddan keyin? Qanday boshladingiz? Mana biz betlarga ham tushuntirsak, ularga ham bir haqiqatan bo'lar ekan shu narsa degan bir fikr kelsin-da hammamizga. Assalomu alaykum. Men Qozog'istondan Abdullayev Jomart, biznesmenman. O'zbekcha o'qiyapman, Samarqanddan ko'chib. Bizlar shu do'kondan charchab kelib, ovqat yeb yotib qolardik. Og'irlik besim 105 ga bo'lib ketdi. Ustozni chaqirib bizga agasini qo'ydi. 3 oy senga muhlat, 3 oyda 20 kilo tashlamasang, vaznim 85 kilo bo'lmasa $5000 dedi. Ishtirahim bor. Shuni doktordan birinchi menga keragi, doktor bilan tanishdim. Nima yeyish, nima kerakligini nima qildim. Eng avvalo bu nafs. Qozoqlarda bir narsa bor. Aston deydi u. Ovqat aston. Ko'p ovqat, noto'g'ri ovqatlanish bu odamni kasallikka olib kelar ekan. Buni xudo xolasa 19 kun bo'ldi. Vaznim tushyapti. Allohga shukr. Hozir 196 kilo bo'ldi. 105 edingiz. 105 edim, tushdim. Akay Jomart از قزاقستانن، این کس بیزنسمنن. امی دکان در میشیشتن سودا میکردن، بعد خوب بودم، خیلی بود کارشون. انا اینجا اومدستن تاشکند، این کس مسئله همی بیزنس علم گرفتستن. بعد این ویسا دیدن، این عذاب کشی را دیدن، استادشون بعد گفتن که شما در یک مقصد میمونیم. چی مقصد؟ باید شما وزن نپرتین. بعد همین دکترها کتی مسئولیت کردن. اینا چند دکتر بود اینجا، من هم بودیم اینجا مسئولیت دادیم. همه کسی چی خلاصه آمدیم؟ این کسی وزنشون پرتویم. وزنشون پرتویم از 105 تا 96 کیلو را چی کردن؟ ویس پرتوفتن در مدت 19 روز. 19 روز. انا که اینو میگن که همه کسلی در قزاقستان یک چی بوده است؟ میگفتن که همه کسلی از نفس است. این کس